Так, 2024-yil bugun число 4 oktyabr. Arnasoy. Xudo xolasa ovimiz zo'r bo'ldi. Natijalar a'lo darajada. Inshaalloh. Qani? Tayyormisiz? Nechasiz? Давай. Давай, shu. Voy billa. Maxsus gruppa lokatsiya uchun mana. Ay, jon. Davomi bor buni, davomi bor. Mana katta ribagimiz mana qoqyaptilar bag'ini дальше. Shoh o'ntaga suv gazlab kelaymi aka? Давай. O'zini shunday o'rab tashlabdim. Ha. Joni ham bor. Kelishini qarang mana. Nechtasi ololmadi bunaqalarni. Nechtasi uzib ketdi. Rashid buva qarang bularni. Hali yana bor, hali ko'p. Hali bunaqa To'rtta berdi mana. Mana davomi. Abdumalikjon mana Shoh akangizni olib kelgan joylaringiz. Aynan bularni qara. Choninglar. Choninglar. Shu. Mana uchtalik turyapti. Давай. Buni, buni syomka qil. Hali yana bor yoqda. Aynallah. Bu nechtalik aka bu? Uchtalik. I leska ham kelyapti, ikkita bitta. Bundan ham bor hozir. Undan ham olib chiqamiz. Uzilgan leskadan ham. Mana Arnasoy senga. Nechani kechirdi? Baliq chiqib ketsa. Men uzganim narigi safar. Yana uchta. Mana ke. Hali asosiysi hali ag'da turibdi sadokda. Bu o'yinchoqchalari deydi-ku. Aynallah mana mana kechagi. Topdingizmi? Mana bitta zapsi bu. Yo'q. Chiqib ketdi. Mana yana bitta. Mana mana. Baliqlar olib chiqib berdi, qara mana baliq. Kecha uziluvdimi eshitga? O'sha ko'rchoylari. Halol aka. Halol, halol. Ha. Rashid aka, tomosha qiling bularni. Sirdaryoga yuribsiz-da. Mana aka baqqa. Mana. Abdumalikjon mana bitta siz ham ko'ringda bularni qarang. Abdumalikjon Qara bu. bularni qara. Sadok bo'lasan, sadokka дальше. Ke. Mana. Tam мелочь. Davomi sadokda. Jami. Mana. 3 kunlik natija bu, 3 kun. Okey, mana. Har xildan bor, 1 kilolik ham bor, kichkinasi ham bor, kattasi ham, kichkinalarni qo'yaveramiz hozir. Alijon tomosha qil bularni. Mana maxsus gruppa lokatsiya uchun, mana. Arnasoy, 4-oktyabr, xudo xolasa. Moshishni ov bo'ldi lekin 3 kunda natijada. Mana.